Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi mamlakatimizdagi yangi konlarni o'zlashtirish bo'yicha loyihalarni amalga oshirmoqda. Bu haqda qo'mitaning istiqbolli rejalariga bag'ishlangan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Unda shuningdek O'zbekistonning mineral xomashyo va qimmatbaho qazilma boyliklari borasidagi salohiyati va imkoniyatlariga ham to'xtalib o'tildi. Endilikda uncha katta bo'lmagan oltin konlari xorijiy yirik kompaniyalarga beriladi. Ular o'z mablag'lari hisobiga geologik qidiruv ishlarini olib boradilar. Yangi ish joylari tashkil etiladi, xullas xorijiy kompaniyalar ushbu konlarni o'zlashtiradilar. Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi vakillarining anjumanda bergan ma'lumotiga ko'ra, mazkur loyiha bo'yicha ishlar boshlangan. Hozircha Kanada va Rossiyaning yirik kompaniyalari mazkur konlarni o'zlashtirish borasida faoliyat olib boryapti. Ma'lum qilinishicha, bu jarayon keyingi yil yanada jadallashadi. Rejaga ko'ra geologiya qidiruv ishlarini jadallashtirish hisobiga jami 26 ta kon sanoatni o'zlashtirishga tayyorlandi. Ulardan 14 tasi yer osti suvlari, 5 tasi oltin, 3 ta kvarts, 1 ta temir rudasi, qo'l farm, yonuvchi slanets konlardir. Ma'lum qilinishicha, davlat balansida jami o'zlashtiriladigan 1931 ta kon mavjud bo'lib, ularning 54% mamlakatimiz mustaqillik davrida ochilgan. Buning natijasida respublikamiz oltin, uran, mis kabi bir qator foydali qazilmalar zaxiralari bo'yicha dunyoning kuchli 10 ta davlat ro'yxatidan joy olgan.